Ha, demak, Instagram noldan boshlar ekan. yurg'izdim degani man eng zo'r kosmetologman degani emas. Xirurglar xirurglarni minus taraflarini ochib berishyapti, kosmetologlar kosmetologini. Xudo keldilar, короче. Puldan muammo yo'q dedilar. Идеальный ishini ko'rdim ikkita vrachni. Даже mana o'zida ham Manda ham. qoshingizga qarang. Лично manga havas qilaman deydi, havas qilmanglar da, bittasi pastda, bittasi tepada. Bir xil qilib bera olasizmi? Bir xil emassiz-ku deyman. Bir xil. Шрам bitishi organizmga ham bog'liq. Kosmetologik protseduralarni kosmetologlarda qildiringlar. Хирургический kesiladigan любой вмешательство ni iloji bo'lsa o'sha bitirgan xirurglarni, inslarni boshqa. Baribir maya qizim, nimaga menga qimmat qildingiz, qimmat? Мне интересно. Shu savolga javob olmoqchi edik. Shu Keyingi podkastlarda bizani kuzatinglar. Qiziqroq bo'lib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi mehmonimiz известный пластический хирург Iftixor Nigmatov. Judayam xohladim именно bular bilan man podkast olishni, chunki kosmetologiyada qilinadigan protseduralar bor и kosmetologga kuchi yetmaydigan protseduralar bor. Xirurgga borish kerak. Поэтому birga podkast olishni niyat qiluvdim, bugun mana nasib qildi. Rahmat, Nargiz opa, taklif uchun. Va buni doim o'ylab yurardik, plan qilib, xudo xohlasa hammaga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Yaxshi savollarni ko'tarib, qiziqtirgan savollarga javoblarni berib, hamma javob oladi endi, xudo xohlasa. Man sizni ishingizni живой reklamasimanda, ходячая Да, bilaman. reklama. Kelib ko'rib ketishadi, на самом деле qanchalik, lekin bitishi faqat xirurgni ishidan зависит emasda. Faqat xirurg qo'lida emas. Qanchalik yaxshi bitib ketishi. Birinchidan, yaxshi ixlos bilan borish kerak. Man sizga aytganman, man sizga ishonaman, да, делай. Bo'ling, Я знаю, что ты bosing лучше degansiz. сделаешь deb. Bu zo'r motivatsiyada, xirurg yana ishonchini oshiradi. Да, Yana bemalol ishlaydi. И keyin uydagi parvarish. Хотя 10 kundan keyin man uchib ketganman. Va нарушение lar ko'p Воспаление bo'lgan bilan. Bo'lgan ozgina, но ничего, o'shanda ham sizni man Kompensatsiya успокоить qilganlar. qilganman, что все будет нормально, я знаю, что будет нормально deb. Ishonch kuchli bo'lishi kerak. Nima qoyil qoldim, mana hozir bugun ko'rdim. Ancha результат, qizarish bor edi, раздражение bor edi. RF oldingiz. RF oldim yaqinda. Da. Hozir sezonmi, mana hozir aytib ketayinda, mana shular ko'pchilik so'raydi mandan, RF olaylikmi? Hamma yog'imiz qizarib ketadi deydi, ishib ketadi bang'illab. Вот mana RF mana полный reklamasiga man shunaqa довольный man, lekin 2 yil kutib не пожалела, что я сделала RF. RF qilganimga жалеть qilmayman. Kimlar olishi kerak mana? Siz shunchalik yaxshi teringiz bo'lganda ham baribir RF oldingiz. RF Nimaga oldim. kerak? Chunki Kimga kerak? manda кожа m, esingizda bo'lsa, juda yam yumshoq, mana bu mayda mayda ajinlarim bor edi kulganimda, yo'qotib ingichka. beradi. Ha, да. И ko'zimni tagida ham уплотнить qilish uchun RF уплотнить qiladi кожа ni, lekin man bunaqasiga подтяжка kutmanglar u protseduradan. Шея mni кожа si juda yam ingichka edi, man довольный man именно Bu RFdan RF keyin. Kirib chiqqanda nima, travma berish hisobiga? Travma berish hisobiga Bo'ldi. уплотниться qiladi. Qiladi. Hech qanaqa ukol, inyeksiya emas. Ukol bilan tayinladim lekin кожа mni. Ha, bu tushunarli. Kosmetologiyada ishlayman a уже вот 7 лет. Man уже осознанный возраст da boshlaganim uchun, keyin ko'p problema bo'lgani uchun, кожа m bilan problema bo'lgani uchun man o'zim kirib kelganman shunga, shu Moyillik ishlab bo'lganmi ishlab qanaqadir? ishlab. Склонность. Склонность pigmentatsiyaga bor. Yo'q, Склонность. qiziqishga kosmetologiyaga nima aynan? Вообще o'zi kolorist bo'lgim kelgan. Ha, вот. Odamlar yo'q deganlar. Vizajist. Xo'jayinim ham yo'q deganlar, shu kosmetologiyaga mayli deganlar, более такой солидная профессия deb. Хотя man ishonaman, kolorist bo'lganimda ham zo'r kolorist bo'lardim. Mani kabinetimda o'zimga qilib, manga yoqmagan protsedurani o'zi yo'qda, chunki в принципе reelslarni mundoq qarab chiqsangiz, unaqa ko'zimni tagida problema bo'lmagan, правильно? Да, to'g'ri. Pastga. Или yashirgan bo'lishingiz mumkin. Yashirilmagan, filtr qo'yilmaydi, Man qo'ydirtirmayman hech kelgungacha kimga. nimadir qildirganingiz, man sizni вторичный Keyin qilib yubordim. Man bitta brenddan, brend bilan ishlamoqchi bo'ldimda и manga aytishdi: "Voy, sizda ozgina грыжка laringiz bor ekan, shunaqa zo'r preparatimiz bor, yopib beradi", dedi. Ha, Ну kamuflyaj. ладно, dedim, давай сделаем. Yopib bersa, man u brendni yomonlamoqchi emasman вообще. Aytmadingiz ham nomini? Aytmayman ham. Man u protsedurani qildimda, ular u protsedura mani наоборот tezroq xirurgga borishimga Ha, bo'ldi. Толкать qildi. Ha? Толкать qildi, да. Bo'ldi. Ishirib tashlagan demak. Ishirganda Lekin baribir gel отек emas, beradi. гиалуронка Gel emas, yo'q, но в составida все таки есть гиалуронка. Bor, Поэтому всё равно. qaysidir preparat olishdan oldin baribir birinchi o'zimga qilib ko'raman. Manku o'zimni to'g'irlab ola olaman, но не у To'g'ri, всех lekin есть такая oddiy возможность. aholi Да. да. Siz tushunasiz bu narsani, shu sohadasiz. Bular Короче, man реально yana bir marta tushundim: грыжа bormi, все. Olish Вот kerak. Hech narsa qilish kerak emas, borib oldirib tashlash kerak. Shu joyda aytib o'tib ketamiz, haqiqatan to'g'ri aytdilar. Ya'ni грыжа bu ko'z ostidagi yog' hisoblanadi. Bu o'zi tabiatan bu yog' suvni yaxshi ko'radi, ya'ni ko'z atrofiga, shu o'zini atrofiga suvlarni yig'ishni yaxshi ko'radi. Bu bir. Bunga filler qiladigan bo'lsanglar, bu ikki baravar ishiga olib keldi. Ну, fillerlar haqida ham ozgina gapirib o'tamiz. Bu filler yana yomon tomon: birinchidan, инородный тело, ikkinchidan, o'zini qilinadigan joylari bor, uchinchidan, bu narsa селезёнка, narsa щёчка qilinsa, отсечность qilib turadi, ko'karib turadi. Наоборот, грыжа o'zi ishib turibdi, uni ustiga yana filler tushyapti. O'shani hisobiga ikki barobar ish bo'lib, bular kelishga majbur bo'lganlar. Yana еще низкий dozada fillerli narsa qilganlar. Endi реальный filler bo'lsa, unda boshi bang'ilab ketadi. Была бы как алкаш. O'shaning uchun грыжа bo'lsa, hammaga o'sha blefaroplastika, uni olib tashlash kerak emas. U zo'r narsa, u zo'r yoq, kerak bo'ladi. Uni перераспределение qilish kerak, o'sha narsa селёзёнка, narsa щёчка, o'shanda yana ham yaxshi natija bo'ladi. Bu degani ko'z tagiga bo'ldi, вообще hech qachon hech narsa qilinmaydi degani emas ekan. Да, я уход, да, конечно, kerak. Уход, Кожа ngizni tortdik, biza yana подтяжка qildik. Undan tashqari yana qancha proseduralar qilyaptilar mana. Bir xil мононить ni ko'p qiladi. Karkas bo'lsin deb. Nima deysiz shunga? Man вообще нить bilan ishlamaganman, qo'rqaman o'zimga qilishga, поэтому я не знаю. Lekin Ну, endi man baribir yaqinda полимолочка-ku, ha. Нить dan protsedurani идеальный ishini ko'rdim ikkita vrachchi. Bittasi Olganingmi? Doktor Adies, mani Adies. o'rtog'imni qildilar. Toshkentda? Toshkentda. Ikkinchisi Gulchehra kosmetolog. Вот идеальная идеальная подтяжка bo'ldi. Qanchaga Потому что yetadi? Кожа очень плотная edi. Qanchaga yetishini man Bir bilmayman, ikki lekin man bu результат до и после ni, man нить Endi qo'ymayman-ku, ну иди сделай До нить. Сразу после До и ko'rgansiz, после. Отдаленный sini ko'rish kerak. Отдаленный sini 3 oy, 6 будем, oy, да. bir yil u joyda zo'r bo'ladi, нить ushlab beradida, конечно. Kobralari bor-ku, насечка lari. Больница bilan zo'r ishlaganman. Lekinchi man полимолочка ni неконтролируемый fibrozini ko'rganman полимолочка da. Два раза больше bo'lib ketadimi? Два раза emas, там, я не знаю, 10 раз больше. Bunaqa вырабатывать Там вообще, коллаген. Да. Bu ham зависит не от того, что врач плохо сделал, организмdan зависит. Да, bo'lishi mumkin, да. Полимолочка da. Это, наверное, может, bir mingta, ikki mingtadan Xirurgiyadan bitta. qo'rqadiganlar, поднос o'tishga qo'rqadiganlar, kesishga qo'rqadigan, подтяжка, misol uchun, глубокий emas подтяжка qiladiganlar, ну да, qilsa bo'ladi. Lekin bu keyingi xirurgga sal xalaqit qiladi, lekin bu. Fibroz bo'ladi, ya'ni yuz tortish qiyin bo'ladi. Подтяжка лица qilganda. Agar подтяжка лица qilgan, подтяжка лица qildirish kimdir plan qiladigan bo'lsa, man нить qildirmay turgan yaxshiroq. Agar yo'q, man bir umr подтяжка лица qildirmayman desa, unda нить ga borish. Uni ham ayol kishi qayerdan biladi? Bugun gormon Uni bunaqasiga tushuntirish kerak, o'ynasa, to'g'ri. ertaga boshqachasiga Sizlarda o'ynaydi. Gormon bilan doimiy urush bo'ladi. Hozirgi kundagi mana ko'rasiz, trenddagi tema shu xalqqa, butun xalqimizga shu Qozog'istondan kirib keldi asosan bir 5 yil oldinmi hamma bu обучение qilib keldi. Birinchi нитевая блефаропластика yo'lga qo'yishdi. Keyin подбровный блефаропластика kesishga o'tdi. Keyin надбровный ga o'tishdi. Keyin височный ga o'tishdi, keyin oxiri Hamma ish qilib, подтяжка лица ga bichilib o'tib ketdi. Ketdi hamma joy. Salonda antisanitariya уже bu tema ham ezilib ketdi-yu, но lekin baribir shundan yetib bormayapti. Mayli, u kosmetologga yetib bormasin, зато xalqqa manfaatli bo'lsin. Xalqimizni misol ogohlantirganimiz bizga kerak. Shunda misol uchun zo'r xirurg kosmetolog ishini qila oladimi yoki zo'r kosmetolog xirurg ishini qiladi. Nima deysiz mana misol? Siz kosmetolog sifatida o'zini hurmat qilgan kosmetologsiz, bilaman, kesmaysiz. Ko'pchilik bor, kommentariy o'sha yaqinda reels qo'ydim, ko'rdingiz. Да. Даже kosmetologlar ham o'shalarni anaqa qoralab chiqyapti. Даже, да, kosmetologlar ham qoralaydi. Man o'zim лично ko'ramanda hamma joyda. Шрам bitishi organizmga ham bog'liq. Еще плюс tikishga ham. Конечно. Faqat ustki qavati tikilmaydi-yu, plastik To'ppa-to'g'ri. Operatsiya qilinganda. Voy. Uchta to'rtta слой tikiladi. Да, o'shani hisobga olinmaydida, и u yerda вот mana shunaqa расхождение bo'ladi, katta katta Oppoq. Шрам lar. Я говорю, qaysi anaqa tikuvchi bichib tashladi sizni deyman har doim. Потому что надбровный deysiz, qoshni tepasida. Mana bu yerda tikilgan, mana shu yerda. Лоб. Расхождение bo'lib yotibdi hamma joy. Mana височный Височный. Zona и mana quloq oldi. Около ушной. Hamma joy расхождение bo'lgan. Я говорю, endi bitta pul yig'ing dedim. И teri o'sishini kutish kerak endi. Yani. Да, borganda xirurgda qildirgin dedim. Наверное, скобка larda tikib qo'yiladi, чтобы долго заживало, да, bir biriga. Но это ненормально, девочки, qizlar, xirurg ishini xirurg qilish kerak. И вообще косметолог отвечает именно качество ni, состояние качества кожа ga отвечать qiladi. А хирург именно подтяжка ga. Слой larni, кожа ni, bitta кожа ni o'zi kesib olib tashlanmaydi. Подтяжка qilinayotganda bizda nechta qavat bor, har bitta qavatini tepaga ko'tarish kerak. Man ko'zimni tagini operatsiya qildirganda, man faqat грыжа ni oldiraman deb bormadimda bular oldilariga. Man bordim, чтобы bular manga qilib bersinlar, чтобы mana bu средний треть ko'zni tagida, orbita pastga osiladi и tushib ketadi, suyakdan pastroqga tushib ketadi. Qarilikni alomati, qarilik kelayotganini alomati. O'shani joyiga, как в молодости, tikib qo'yishlarini xohladim. Это не просто блефаропластика была. Это же не просто блефаро. Поэтому xirurgga ishini qo'yib beraylik xirurgga, kosmetologga ishini xirurglar bizga endi qo'yib berishsin. To'g'ri, biz endi xirurglarda orasida bo'lsa kerak, baribir kam bo'lmaydi emas. Endi kosmetologlarni ishini qiladiganlar kamroq. Shaxsan o'zim man, misol uchun, kosmetologdan o'qib chiqqanman, fillerga ham, инъекционный ga ham, hammasigada. Чистка emas, ana инъекционный, нити ga bitta shu botoksda ushlab qolganman. Nimaga? Ana blefara qilgandan keyin korreksiya qilishga asosan o'sha гусиный лапка ni хмуриться qiladi, межбровный, лобный larni, bo'ldi. Qolgan narsaga aralashmayman, vaqtim ham yo'q. Вот, sizni vaqtingiz yo'q. Nargiz opamga boravering deyman, to'g'risi, to'xtab qolaman, boring deyman. Sizni vaqtingiz yo'qda. Vaqti borda shundan boshlaydida. Xirurglar, в принципе, man taniydigan xirurglarni vaqti yo'q, реально. Они за операцию отвечают. Конечно. А kosmetologda olib boradi уже boshqa etaplarini, faqat inyeksiyada emasku уход qilish. Endi o'shanaqaga klient yo'qlar, kesishga o'tib ketganda 100 dollar, 200 dollar qilib, arzongina. Nimaga manga qimmat qildingiz? Лицо бренд edida, tegishi qiyin edi bu лицо ga. Yo'q, man har bittani прямой efirda yozaman: nimaga manga qimmat? O'zi boshqa narx aytadi, nimaga manga qimmat? U savol javobsiz qoladi. Hozir endi efirda ayting, nimaga? Nargiz opamnikida ana mas'uliyat kuchli bo'lganligi birinchidan, ikkinchidan bundoq keldilarda, короче, puldan muammo yo'q dedilar. To'g'ri, вторич nimaga sizga вторичный edi? Filler qilinganmidi, aytavering endi sizdan to'g'risi. Filler qilingan. Mana man shu aytib filler chiqqanmanku. qilingan, a? Manga filler qilingan, man qilganman, lekin filler совсем yomon narsa degani emas вообще. Filler kerakli joyida, конечно, zo'r, но mani ozgina muammoyim bor edi. Полный full face filler qilingan, u глобальный muammoga aylanib ketdi keyin yuzimda. Manga yoqmadi, man уже o'zimga o'xshamaydigan qiz bo'lib qoldim. Вторичный bo'ldi o'shanga. Вторичный bo'ladi, to'g'ri, chunki yerda filler bo'lgan, boshqa bo'lgan. Filler migratsiya qiladi yuzda, ayniqsa носогубка ga qildirmanglar. Ko'pchilik носогубка ni ishirib berasizmi filler bilan deydi. Yo'q, носогубка da Честно. Ha, конечно, bo'lmaydi u narsalar. Nima endi yengilliklar, Nargiz opa, mana o'zingizni karyerangizda, sohangizda nimani olib kirmoqchisiz? Mana yaqinda ham bir 5000, 6000 dollarmi to'lab onlayn kurslar o'qiysiz. Ya'ni O'zbekistonda o'qimaysiz, bular asosan chet el, Moskva или turkiyaliklar bilan. Nima yangilik? Yangilikchi все таки man Уход bo'yichami yana? Уход bo'yicha, baribir уход. Baribir shuncha yaxshi qilsangiz ham yana nimadir kamchilik Baribir bormi? uyda ertalab kechqurun man bu дисциплина bo'yicha qilinmagan уход. Ha, регулярность kerak. Регулярность bo'lmasa bo'lmaydi. Это так же, как и спорт да, мышца ni нарастить bir marta borib qilolmaysizku. Постоянно. Постоянно ishlash kerak. Поддержка qilib turish kerak. Конечно, ertalab kechqurun. Man aytaman, eng zo'r уход ni o'zingiz qila olasiz, chunki o'zingiz yaxshi ko'rib surasiz, o'zingiz yaxshi ko'rib qilasiz deyman. Man sizga bir marta qilib beraman, а ты должна продолжать это все. Я хочу mana shu. Endi bizda mentalitetga ham shunaqa narsada. Lekin bitta qilsa, bittada zo'r bo'lib ketsa bo'ldi, shu bilan 6 oy, bir yilda. Bittada Даже zo'r botoks bo'lmaydi. ketishadi, bir yilda bir marta kelamanmi deydi. Nimaga 6 oyda bitta? Aytaman, man aytaman, kamroq olinglar orasini deyman, 8 oy, 10 oyda. Botoksdan qo'rqaman deyishadida. Misol uchun, hamma tasavvurda boshqa narsaku, tushuncha yo'q. Qo'rqmang, u bir oyda, man 6 oyda, bir yilda bir marta kelish u o'zingiz uchun hech narsa emasku deyman. Нормально. Har hafta kelsangiz ekan, u o'rganib qolaman, boshqa narsa desa. O'shaning uchun ushlab turish uchun kerakda bu narsa ham, bo'lmasa ajin bosib yotadida. Ajin bosadi, pastga yuz osilishni boshlaydi. Это 27 yoshdan beri boshlagan bo'lsam, man 27 yetti yosh. sakkiz oyda Hozir 37 bitta qilaman. yoshmisiz? 45ga kiraman bir haftadan keyin. Mashalloh, ko'z tegmasin. За столько лет. Почти 20 yil опыт у вас. Опыт, да, botoks bo'yicha. Lekin hech qachon har 3 oyda, 4 Индивидуальный oyda nima yondashasizmi? qilmagan. Misol uchun, bir Индивидуальный. xillarda mana shu yerda o'zida ikkita мышца ishlab turadi, корругатор o'zida protsessorda. Manda, наверное, mimika, faqat kulamanku ko'zim oldida. Ajin tushadi. Boshqa joyda unaqa qattiq ishlatmayman. Уже o'rgatilgan u мышца lar ham. Ha, faqat гусиный лапка ga qildirib turasiz? Yo'q, hammasiga qilaman. Bitta qilganda. Kechasi qilib qo'yamiz. Kimga qildirasiz o'zi botoksni? O'zim. Ha, o'zi qilasiz, ha, aytuvdingiz, o'rgatuvdingiz menga. O'zim. To'g'ri lekin. Hozir yana yangi o'qish oldim. Хочу посмотреть, ularni texnikasi qanaqa bo'ladi. A shunda глубокий roq olish kerakmi orbicularisga, круговой мышца ga или Man прямо ikki под кожа? qavatdan nima qilaman. Не, мышца ni o'ziga qilish kerak. Да, вот. Мышца ni o'ziga Chunki qilish мышца ni kerak. yotadi nerv. Mana qoshi, например, втяжения si hammada har xil-ku. Mana man Biz man uchta bu точка anaqada. belgilaymiz asosan uchta. Ko'p maydalab kelasizmi unda hozir? Ikkita Ikkita, qator. ikkita anaqasini, Ha, liniyasini qilamanda. Zo'r. Деления siga qarabda endi. Qancha doza jo'natishga qarab, ha? Bizani sohada anaqa majburiy Просто, degan да. narsa yo'q. Hamma narsa плановый, o'zini sharoitidan. Bu keyin лечение emasda, bu услуга bu. Конечно. Qachon o'zini sharoiti bo'lib, boshqa bo'lganda shunda ham bemorlarimizni tushunamiz, chunki shu xalqqa xizmat qilyapmiz deb turib, baribir скидка qilib beramiz, boshqa qilib beramiz, o'tib beramiz. O'shanda ham. Keyin baribir yana o'tib bering deyishadi, yana o'tib. Ah, man o'zimni o'zgartirgim kelmayapti, lekin mana shunga o'xshatib qo'ya olasizmi deyishadi. Или siz Sizda bormi shunaqa o'zingizdagi narsa? qilib bera Nima, temani olasizmi? ko'targanman, qilib bera olmaymiz biz baribir. Конечно. Ha. Lekin sizniki ko'pchilik havas qiladi. Shu yoshda shunaqa ushlaysiz. O'sha siz Birinchidan aytganda, o'sha aytay, man дисциплина лишний deganda. вес im yo'q. Ha, yo'q. Manda лишний вес Sportga yo'q. borganingiz ko'rmayman Bir lekin man. 62 вес, рост bo'lsa, manda 50, 50, maksimum 52 kilo bo'laman. Dieta bilan ushlaysizmi? Sportga Вообще, borganingiz да. ko'rmayman man hech. Sportga boraman, ko'rsataman keyin. Ha. Lekin sport bilan ozganman. Ha. Sport bilan ozganim uchun ham mani hech qatim osilib ketmaganda. Ha, zo'r. Tonus zo'r. Мышечный. Tonusda bo'lgan, chunki kollagen, elastin. Kollagen o'zim тренировка qilib, ishirtirib, ani Organizm o'stirganman. fundamentida bu. Да. A boshqalar nima deb? A, Mounjaroga qanaqa qaraysiz? E, menga rosa yozishyapti shuni. Ukol qildirishyapti, ishtahani buzib, ozishyapti. Bilmayman, Mounjaro haqida ja unaqa qiziqmaganman, lekin jigarga gepatotoksikligini bilaman. И не только. Hozir man Qolgan boshqa tomondan- doktorlarni ham qarayapmanda, eshityapman, Lekin o'rganyapman. ozdiryapti-yu, mana результат beryapti. Ozdiryapti. Mounjaroni tugatgandan keyin yana semirishyapti-da. Bunga nima deysiz? Appetit qaytib keladi-da. Ha, qaytadi, конечно. Да. Прям semiz bo'lsa, endi tana massa indeksiga qaraladi, ИМТ deyiladi. Agar u misol uchun o'rta og'ir darajada semizlik, birinchi darajali semizlik, ikkinchi darajali bor, unda eng zo'r baribir bariatriya. Agar o'zidagi iroda sust bo'lsa, bariatriya yaxshiroq. Endi shunaqa deysiz. Qarang, man Izraelga borganimda 89 kilo, 90 kilo bo'lganman-u. O'sha bariatriya qilgim kelganda, o'sha yevrey vrach aytgan. 90 kamda. Yo'q degan. Keyinchalik menga tushuntirib bergan nimalar bo'lishi mumkin, qanaqa усвоения lar. To'g'ri, vitamin полный chiqib ketadi hamma. Да, полный chiqib ketar ekan. И постоянно man tabletkada yashash man uchun. Boshidada. Keyin yaxshi ketadi. O'zbekiston o'tirib qoldi уже mana bizda semizlik Hammada. ko'pda, ha. A kam yeyishchi не вариант. Qiyinda. Lekin o'sha vrach o'rgatganidek man kelib haligacha ovqatlanamanu. Hali Завтрак o'sha qildimmi? Ужин gacha. Клетчатка ga boymi? Да. Mana shunga o'tirib oldim hozir. Клетчатка, белок bo'lishi kerak. Но почему-то bizada hozir именно углеводlarni chiqarib tashlashyapti. Nimaga? U ham kerak-ku. Endi Просто ja есть chiqarib tashlash kerak emas. сложные углеводы Хотя бы и легкие. Rislarni, углевод larni yeyish kerak. Углевод degani bizda shirinlik nazarda, shirinlikni chiqarsa bo'ladi. Shirinlarni chiqarish Lekin углевод chiqarib tashlay olmaysiz. Keto dietaga o'tkazishyapti-yu hozir hamma. Ha, quyon go'shtlari bilan. Keto. Eshitgan dietologlar ko'paydi hozir bizda ham. Ну да, man, например, unchalik zo'r tushunmayman ularni, dietologlarni ishini, в принципе, o'rganmaganim uchun, lekin o'zimni ratsionimni nima qilsam, manda har kuni sariyog' non bor. Man yaxshi ko'raman o'zi sariyog' nonni. Белок bor. Agar ulgurmasam, конечно, kokteyl. Белок normada olishimiz kerak, chunki белок yetmagan organizm tez qariydi. Hamma taraflama, suyakdan boshlab кожа ni ustigacha. Nimagadir insonlar o'ylaydi, ayollar o'ylaydi, что faqat terini o'zi qariydi deb o'ylaydi. Хотя весь organizm Да, endi terini strukturasi qariydi. bor. Qarang, bizada hozir bo'layotgan muammolar borda. Misol uchun, endi o'sha siz aytgandek operatsiya qilinadi, kesiladi. Kesilgan joy yo'qoladimi deydi, yo biz aytamiz, yo yo'q bo'lmaydi deymiz. Незаметный bo'lishi mumkin, vaqt o'tib deymiz. Organizm haqiqatan zo'r ishlasa, без уход. Lekin o'shanaqa qizarib, mana sizda zo'r vaziyatdan chiqib ketdingizda, chunki shu sohani tushunasiz, boshqa qilasiz. Bizni sizga qachon jo'nataylik shularni, misol uchun? 2 haftadan keyin bu borsinmi, nimadir ukolingiz Yo'q. bormi, 3 haftami, bir oydan keyin qizarib turadi. Chandiqqa qarshi krem yozamiz yoki yaxshi o'rtog'im bor, Komiljon, u lazer qiladi. Muddatiga qarab uch martalik, o'shanda ham yaxshi ketyapti. Endi misol uchun kosmetologiyada Lazerda qanaqa? ham yaxshi ketadi. Bormi qanaqadir ukollar, yo'qmi? Лучше Kimdir полностью, man har doim aytaman, 40 kunmi, 40 kun o'tsin deyman, Ha, to'g'ri. shoshmalaring deymanda. Biza ishlaymiz, bilasizmi, уплотнение кожа gada в основном, уплотнять qilishga. To'ldirish Уплотнять kerak. qilmasak bo'lmaydi. Man keyin bitta пластический xirurgga borganimda man betimni ko'targim kelganda bundoq qilib, именно mana bu o'rta tarafni ko'targim kelgan. И shunaqa qilib qo'ying, man вообще botoks qilmaydi ekanmanda. Keyin birinchidan, hali sizda unaqa опущение yo'q degan, siznikini tegish kerak emas. Turg'irli yaxshi. Ajoyib anaqa bo'lib qoladi, взгляд bo'lib qoladi, вечно удивленный bo'lasiz degan. To'g'ri. И все в норме, yarim santimetr hech narsa rol o'ynamaydi deganda. Kerak mimika, мышца yaqin ko'tarilishi kerak, Endi tushishi mana shu- kerak, kulish kerak, масочный rejim bo'lib Nimalar qolmaydi. только xohlamaydi bu ayollar shu. Qarishni Lekin tan olish kerak, lekin u protseduradan keyin ham, то есть u operatsiyadan keyin ham, височная подтяжка bilan лобная подтяжка dan keyin ham mani yuzim botoks постоянно oladigan ekan. И doim. Doim. Kerak. Botoks kerak ekan u operatsiyadan keyin. Эмоциональный labil bo'lganingiz uchunmi? Emotsiyaga Botoks moyilligingiz baribir, да, потому что unaqa удивляться qilib yuraman unaqa qilib. Shunda ham tushmaydi sizga bundoq qilsangiz ham, maniki qarang. Man Мужской da. ishlayman кожа bilan и man kislotalar ishlataman. Уплотнение da gap katta ekanda. Kislotalar ishlataman. Birinchi уход ga nima boshlaysiz? Mandan ham so'raydi ayollar. Man aytaman, shundan keyin boring, nima, biorevitalizantmi? Birinchi nima bilan Кожа mi? to'yintirsin? Kollagen ukolmi, o'zini PRPsimi? Kollagen стимулирующий препарат. Стимулирующий Да. preparatlar, ha, итальянский lar sana. Man betingiz judayam preparatlari. Сморщенный Maniki edi. ancha qurib ketdi-da. Sizga yarashmaydida unaqa выглядеть. Да. Ну, на самом деле, да. Uzoqdan chiroyli ko'rinaman endi. Yaqindan-da ovqat qilib turish kerak baribir. Qanaqa mijozlar bilan ishlamaysiz? И uni qanaqaligini oldindan qayerdan bilasiz? Gap so'zidan. Masalan, keladi, boshida yaxshi Butun ko'rinadi. Toshkentdagi. Protsedurangizdan keyin o'zgarishi mumkin. Voy, shuncha pul sarfladim, shu narsani oldim, hech narsa sezmayman deydi. Оказывается, u to'yingan bo'ladi. Boshida ko'rinmaydi-ku hech narsa. Manda ham ko'rinmaydi hech narsa. O'shani aytaman, o'shanga qanaqa qaraysiz? Во-первых, qarang, Iftixor, Bittada o'zgarmasligi. Biorevitalizatsiyalardan или mezoterapiya u отсроченный effekt beradi. 27 yoshimda agar boshlamaganda, balkim man hozir boshqacha ko'rinishda bo'lardim u protseduralarni. Да, кожа m постоянно to'yinib to'yinib turmaganida, balkim boshqacha ko'rinishda bo'lardim, balkim mani ham yuzim osilib ketgan bo'lardi. Hayotimda sport bo'lmaganida, ежедневный уход bo'lmaganda, esnayverma. Stress ham yo'q-da. Yo, stress. Nimaga stress Olib chiqmaysiz yo'q? siz stress. Man просто stressni olib Okam chiqmayman. faqat maqtaverasiz. Ey, zo'rda u bitta man yomon. За столько лет Iloji stress yo'q. yo'q deb o'ylaysizmi? Наоборот, nimaga mana shunaqa bo'lib qolganman? Потому Patsientlardan что bormi stress? Bo'ladi, конечно. Sizda bo'lmaydimi? Bizda Xirurglarda ham bo'lishi bo'ladi, bizada ham bo'ladi. Bizadan Sizda orqaga qaytsa bo'ladi. слишком ожидание завышенный. Ha, o'shanda. Bizadan, bizada Bittada. да, tiklanadi. Bizani protsedurada tez o'ziga keladi, tez o'tib ketadi. Например, botoks unaqa yotgan bo'lmasa ham, unaqa ushalmagan bo'lsa ham, o'tib Ничего ketadi. страшного. Ничего страшного, да. Korreksiyasi bor, boshqa bor, kutsa kutadi. А sizlarni operatsiyalardan keyinchi? Bizda qiyinda. Bizda xato bo'lsa, boshqa bo'lsa, orqaga qaytish qiyin bo'ladi hozir. O'shaning uchun bizda stress ko'proq. Uni xohishini chiqarib berish, asimetriya явный mana даже mana o'zida ham chap Manda qoshingizni, o'ng ham. qoshingizni qarang. Да, bittasi Ha, pastda, bittasi tepada. Nima qilay? Ya bu genetikada, buni bu narsani tan olish kerak. Bir xil qilib bera olasizmi deyishadi. Bir xil emassiz-ku deyman. Bir xil qilib berish iloji yo'q. Asimetriyada, misol uchun, go'zallik ham. Agar bir xil bo'lsangiz, u ana chizilgan anaqa kartinkadek bo'lib qolasiz. Mona Liza bo'lib qolasiz. Filtrdagi. Ha, o'shaning uchun o'ng tomonda флиртовать ko'p bo'lsa kerakda, o'ng tomon Bundoq ko'z qilib. ketaveradi. Bu yerda ishlamaydida bioterapviya Да, menga. o'shanga. Да. Hop, shunda nima qilsin? Boraverish kerakmi sizga? Kim? Недовольный bo'lsa ham? Yo'q, endi Ha. patsientlarda boraverish ham, bu ham finans talab qiladi-ku sizga. Lekin uyi домашний уход to'g'irlab olmagunicha Ha, bir siz demak tiyin домашний уход ham вообще. yozib berasiz. Конечно, Misol uchun, hammani ham pocket moneyingiz ko'tarmaydi-ku, o'shanda ko'tarib anaqa qilib berasiz. Конечно. Например, Ushlab tursa bo'ladi, поддержка. Да, qarang, Iftixor, manga keladi patsient, например, qanaqadir protsedura. Man har doim so'rayman: "Qanaqa уход qilasiz?" Chunki man protseduramni miyamda уже o'ylab ketamanda, qanaqa, nima уход qilsa, ertalab, kechqurun qanaqa ishlatsa, bir haftada bir marta nima ishlatsa, yaxshiroq bo'lib ketishini. Zo'r bo'lib ketmaydi, идеально. Например, u qiz mani yuzimdagi bo'lib qolmaydi, mani yuzim unikidagi bo'lmaydi. Mani ham havasim keladigan yuzlar keladi manga. Hech narsa qilmasa ham tiniq. Tiniq, генетический da. Mani ham Man havasim ko'rganman. keladi ularga. Yuzimga hech narsa qilmayman deydi. И реально qilinmaganda man ushlab ko'raman, suyaklari четкий joylashgan tepada. Подкожа Овал zo'r, четкий, qalin, да, плотный, да, вот плотный. Идеально, bitta sinig'i yo'q. Man, например, 50 yoshli ayol keldilar, man вообще aytdim, mani удивить qilish Bu уже genetika. Да, удивить qilish qiyin dedim, lekin man judayam удивленный man sizni внешний вид ingizga. Birinchidan, ko'zlarida nur borda, yana постоянно улыбается. Shu kulishingizga ham dedim, ajinlar yo'q nimaga dedim, ведьма, что ли, dedim ularga. Qalbga ham bog'liq ekanda. Да. Odam doim realist, pozitivist bo'lsa, negativchilarda doim negativ narsalar ko'p bo'ladida baribir. O'zicha mana patsient Odam keladi. injiq ham bo'lishi kerak emasda, sal bunday keng bo'lsa qalbi ham. Qalbi kenglar kamayib Zo'r ketyapti. Результат larga erishadi. Operatsiyada ham, protsedurada ham. Ozgina сомнение bo'ldimi, patsientni olish kerak emas. Иди, когда будешь готова. Man уже mana uchinchi patsientman, man o'zimga quloq solmadimda, ichki Oldingiz. Intuitsiyamga. Oldim, o'shalar bilan problema. Nafsmi, nima bo'ldi? Nafs emas, o'zligi, voy, man shuncha yo'ldan keldim-ku degani uchun, mayli, nima qil Bo'ldi, o'sha unaqa unda nima qil. Protseduradan oldin tushuntirish ishlari bormi sani? Bizni ko'rasiz, yarim Voy, soat tushuntiramiz. Всю процедуру говорю. Mana bunaqa bo'ladi, hech narsa sezmaysiz. Все равно бывает, да, Yuz havo shunaqa. ketgandek bo'ladi, ko'rinmaydi hech narsa, lekin organizm на самом деле to'yingan bo'ladi. И не только так. И undan ham emas. Например, botoksdan sinig'lar bitta edi, ikkita, uchta, besh, oltita paydo bo'ldi deb olib borishadi bu yog'ini. Потому что раньше сами не замечали. Mana bunaqa narsa bor, bilasizmi? Bir xil parикмахерlarga yaxshi, o'zini уверенный parикмахерlarga yozilmoqchi bo'lsangiz, siz boshqa kimda shu paytgacha unga yozilmagan bo'lasiz. Kimdadir oldi rasm deydi, ha desa, "E, bo'ldi, man ola olmayman" deydiganlar bo'ladi. Sizda shunaqa steal sindrom bormi? Ya'ni o'g'irlik, ya'ni doim boshqaga borgan, недовольный, уже sizga o'tgan. Sindrom mana shu Qara, oxirgi boshqa kunlarda kosmetologlardan уже to'xtab, sizga o'tib ketavergan, kelayotgan o'sha. Sizni ustozingizni singlilari keldilar. 10 yildan beri bitta kosmetologga boraman dedilar. Nimaga mani oldimga keldingiz? Просто man sizni yaxshi ko'rdim dedilar. Man yuzlarini qaradimda, sizni mana shu 10 yil ichida bitta kosmetologingiz идеально ishlab bergan dedim. Ha, mashalloh. Boring o'sha yerga. Zo'r. Kelmang, o'tkazmang dedim. Chunki sizni 10 yil ichida o'rgan bo'lgan O'rgan кожа ngiz bo'lgan, bilan man endi boshlayman o'rganishni. Ha, demak, Instagram noldan boshlar ekan. yurg'izdim degani man eng zo'r kosmetologman degani emas. To'g'ri. Поэтому o'shanga borasiz dedim. И yana bitta ayol keldilar, тоже kosmetologlar bor. Ухоженный. Я biza ko'ramiz-ku ухоженный, неухоженный кожа ni. Nima protseduralar qilasiz deb so'rayman, да. Например, necha yildir mana shu kosmetologga boraman dedilar. Boringda, o'sha kosmetologingiz zo'r ishlab bergan. Я отправляю. Man yaxshi, o'zimga zo'r. olmayman ularni. Xatosi bilan ishlagan bo'lsachi? Nimalar qilib Смотря tashlabsiz xato. Вообще unaqa gapirmayman, nimalar qilib O'zimizsa? tashlabsiz deb. Yo'q, вообще Yoki gapirmayman. shu 10 yil davomida hech narsa effekt bo'lmabdi deb. Nima unaqa Значит, demak ishlamagan bo'ladi или noto'g'ri ishlagan bo'ladi. Nimaga? Iftixor, врач мой. Ichida defitsitlarga ham ahamiyat berish kerakmi? Ha, to'g'ri. Общий белок bilan ferritin qanchalik rol o'ynaydi bizada? Katta rol o'ynaydi. Katta rol o'ynaydi. O'shani ham гормональный фон qanchalik и постоянно stressda yashaydigan insonlarda, voy, хоть самый супер-пупер narsalar olib bering, qilib bering deb tekinga qilib bering, o'shanda ham bo'lmaydi результат. Bizda endi faqat stress emas, anavi tashqi muhit omili, ekologiya ham rol o'ynaydi. Bir xillar постоянно quyoshda yuradi, bir xillar огород da ishlaydigan ayollarimiz bor, misol, puli bo'lsa ham без маска, без SPF ga yuradiganlar bor. Ularda ham постоянно уход qarash kerak bo'ladida baribir. Sinib ketadi terisi, qurigan, bilasizmi, yuzlari qurigan, qattiq tortishga ham qiynalamiz. Ajin tushib ketgan bir xillarda borda, ajinda, lekin teri, лишний teri yo'q, просто teri sinib ketgan. Bu tortaman, qo'lim bilan ham tortolmayman. Эластозная кожа. Tortib tekislab bering deydi, yo'q, bu tortilmaydi deyman уже. Buni или to'yintirish kerak, или yumshatish kerak buni. Тогда kosmetologga Да, keladi. Уже kosmetolog уже. Endi грыжа si bo'lsa olinadi, а terini o'zi bo'lsa, u уже qiyin. Mani пациентка mda ham shunaqa bo'ldiyu. Sizga qaysi patsient bordi yaqinda, bugunmi, kecha kelib оценка qildirib ketdi dedingiz? Samarqandlik. И ha, bo'ldi, bo'ldi, Avariya bo'ldi, bo'lganlari. bo'ldi. Hali ранний срок u, yana ozgina отек lari bor edi. Да, man aytdim. И yana bitta пациентка m bordilar. Bir xillar narxini bilmay keladi, voy, muncha qimmat deydi. Voy, siz Nargiz opadan so'ramadingiz narxini. Nargiz opaga qilganmiz eng qimmatini, shahar bo'yicha eng qimmat Nargiz opa deyapti. Pastda o'zini 2000 ga qilganmiz, 2000 ga. Ha, bir xillarga круговой ketib qoladida. 1000 dollardan boshlangan o'zi narx. 1,5. Keyin уже ikki barobar. Haligi Xo'jayinim ikki marta 2000 qo'yib qo'yganlar o'zlarida. Jon, qayerdan bildingiz desam, san вечно Eng protseduralaring qimmatiga borasan. ikki barobar qimmatga aylanadi oxirida deb. Kimgadir o'xshamoqchi bo'lishadi, например, blogerdagi bo'lishligi keladi или qanaqadir aktrisaga o'xshab. Shularni ham tushuntirib keting, что plastika bilan или kosmetologlar bilan yuzni вообще o'zgartirish qiyin. Alhamdulillah, hozir ancha tibbiy tushunchasi yaxshi bo'lib qoldi xalqimizni. Kam bunaqalar. Oldin rosa ko'p edi. Mana bunaqa qilib bering, mana bunaqa qilib bering. O'zlari aziyat bo'ladi, lekin европейский лицо xohlab qolishadi. Uni iloji yo'q, uni o'zgartirib bo'lmaydi. Uni suyaklarni sindirib, uning uchun bunday koreyslar qilishi mumkin. Unda ham круглый лицо ni uchburchak qilib, V shaklida qilib, shuning uchun suyaklarni sindiradi, pastga jarib, полный sindirib, tepaga tortadi unday. Uni shunaqa qilishi mumkin. А так o'shanda ham kimdirni kimdirga o'xshatib bermaydi. Yo'q, baribir bu Nimaga narsa o'zi qiyin. kimgadir o'xshash kerak? Это психологический момент. Bo'lishi mumkin, ya'ni. Kimgadir kimdir o'xshashsa, klon ko'payib ketadi. Hamma bir xil лицо bo'lib ketyapti hozir. Shunaqa. Natural hozir minimalizm оттенка si yuqoriroqda hozir. Qarang, man 16 Lab yil baland, qosh tepada, Вот это sochga samuray. tushgan, ha, bo'ldi. Samuray qosh. 16 yil oldin birinchi marta Fransiyaga borganman. Mani представления mda Fransiyada chiroyli ayollar, ну, bizani представление da shunaqa bo'lgan-ku. Chiroyli ayollar yashaydi deb o'ylaganmanda, borganimdan keyin Italiyada ham chiroyli emas, Fransiyada ham chiroyligi kamda. Оттенка si zo'r ular, unaqa ja Оценка emas. Вот смотри, Filtr bizada qildirmaydi ular. hech narsa Minimalizm. qildirmaydi, да. Неухоженный o'zi, в принципе, Sport bizani narsa. ayollardan ham ayollar chiroyliroqda. Chiroyliroq, to'g'ri. Keyin u yerdan keldimda, сразу вечеринка ga bordim, samolyotda kelib, uyga kirib, kiyim almashtirib, restoranga bordimda, и bizani ayollarni ko'raman, ko'zlarimcha прям xursand bo'lib ketyapti, какие они красивые Zo'r debda. Мейкап, zo'r Bizani, salonga да. borishadi. Какие Ular shunday ухоженные. cho'milib, xunuk qilib kirib boraveradi. Ularda keyin Да. muhokama yo'qda, bir-birida anaqa, man bunaqa bo'lib kirib ketdi, man bunaqa kiyinib keldim. Bizada hamma o'ziga Вообще, qaraydi, bizda оценка. Nimaga chiroyli ayollar bizada ko'p и Yevropada kamligini bilasizmi, история ni? Nimaga? Bizada xonlar bo'lganda eng chiroyli ayollardan bolalar tarqalgan, to'g'rimi? Aha. А Yevropada chiroyli ayollarni ведьма deb hisoblab, yoqib yuborishgan, o'ldirishgan. Ya Alloh. Поэтому bizada ayollarimiz chiroyliroq. Nechta qon aralashgan. Хотя man toza qon, Mongollar toza ham o'zbekman bizni mo'g'ullar ham bosib olgan. Да. Hamma bosib olgan. Поэтому bizada qon juda yam ko'p aralashgani uchun har bitta ayol chiroylida, o'zini изюминка, o'zini chiroyli chiroyi bor. O'shaning uchun Lekin birovga иранка larga o'xshab ketib qolishchi. Иранская мода borku, judayam ko'p shirinlik. Это же иранская больше, u yoq tarafda mana shunaqa. Hozir mana bunaqa bir ikki qavat, 3 millilitrlab jo'natib, mundoq narsa tushirib olishyapti iyaga, подбородка ga filler qilib. Nimaga kerak bu? Mana buni yashirish uchunmi? Bu yashirilmaydi hamda. O'shani aytamanda, bundoq qilsa o'ynab turadi keyin. И ko'pchilikda baribir недоразвитый челюсть. Да, unisi ham bor, ha. Man O'shani o'g'limda ham kamuflyaj qiladi. kichkina челюсть, именно mana shu tarafi kichkina. Keyin olib borib, anaqa qildiramiz deb aytaman har doim unga, operatsiya. Kerak emas. Uni eng zo'r идеальный varianti — это операция. Да. Челюстной, Челюстной да. xirurglar qiladi, mandibuloplastika qilib. Идеальный varianti. Челюсть to'g'irlamanguncha yuz chiroyli bo'lishi qiyinroq desa. Ну, o'g'il bolaga вообще shart emas. Kim endi yana meditsina tayyorlayapsiz farzandlaringizdan? Kamilani. Kamilani da bilaman. Tayyor уже. Tayyormi? Ha, bitta diplom kerak unga, bo'ldi. Сразу ishga tushib qoladi. Keyingilarichi, o'g'lingiz, yana qizingiz? O'g'lim aeroportda ishlaydi. Ikkinchi qizim все-таки стили более Fashingami? Fashion, да, unda fashion. Ha, yaxshi. Chunki hozir o'qishi ham o'sha именно fashion bo'yicha. Faqat adasi пока qo'ymayaptilar, o'zini ham modellikka yo'q deyaptilar. Но было бы неплохо o'rganish unga. Ну ладно endi. Bizda baribir erkaklar на первом месте. To'g'ri, shunaqa Муж bo'lishi kerak. сказал, жена сделала. Lekin anaqa birinchi kirib sizni retsept ko'rgan odam unaqa deb o'ylamaydi. Или eri yo'q buni? Или bu shunaqa самооценка si yuqori, самоуверенный женщина, или erini qo'lga olgan deb o'ylaydi. Sizni Nima? shunaqa уверенность, mana bunaqa gapirishlaringiz, o'zingiz ham bilasiz, toningiz yoshligingizdan shunaqami? Ton har doim Ha? shunaqa Hech kim bo'lgan. siz bilan tanisha olmagan bo'lsa kerak, yaqinlasha olmagandir. Вообще mani ovozimni hech kim yoqtirmagan. Dersiz. Ayajon rahmatli aytardilar, Nargizani yetti mahalla eshitadi deb. Baqara. Да. Agar emotsiya berilib ketsamku, ovozim еще balandroq Birinchi chiqadi. uchrashuv qanaqa bo'lgan? Mana shunday. Erim bilanmi? Qanaqa, san men unaqa gapiryapsan demagan bilan. Yonlarida katta bo'lganman, 2 yil Ha, o'shancha kutganlar. bilgan ekanlar-da. Да, 2 yil kutganlar maktab bitirishimni. Шмагодявка. Bir maktab bitirdingiz, ketdi. Yo'q, birinchi kursda. Ha. Sizlar Birinchi paytda vohli berishardi. Ну, vohli berishi plyusi ham bor, minusi ham bor. Man qiynalganmanda. Aytgansiz. Да. А Qaynonangiz так duosini. Самоуверенный ligim, наверное, все-таки больше odamlardan. Chunki mani odam, bilasizmi, ha, katta qilganlar. Voy, mani красавица m mani. Mana shunaqa qilib katta qilganlar. Boringiz И bor. haligacha shunaqada telefon qiladilar. Voy, mani красавица qizim, mani Kamchiligi yo'q. Primadonna qizim, kamchilik so'ramanglar, потому что o'zlari biladilar, что qilib qo'yishadi hamma kamchiliklarimni. Man eng zo'rimanda, вот man shuni o'zim his qilamanda, что odamlar bilan gaplashayotganda, что Sizga man yana anaqa идеальный, beradi. eng zo'r qizman. Да. Самооценка m mana shunaqa turadi manda. Конечно, orqangizda ikkita odam turibdi. Ham adang'iz, ham eringiz, mana муж. Doim qo'llab-quvvatlaydigan odam bor. Поддержка qilishadi. Поддержка da. Bu ham sizga yordam berganda oyoqqa turishingizga, Но, lekin bu risk qilishingizga, qadam tashlashingizga. Faqat bu nima, o'sha koloristga ham yo'l ketganingizda siz ketaverasiz. Nimani ushlasangiz, ketaverasiz hozir. Поддержка Shu yaxshida. turishda, ha. Misol uchun, yiqilsangiz ham turg'izib yuboradigan odam borda yoki o'zingiz ham turib ketaverishingiz mumkin, misol uchun. Mana shu Instagramni yurg'izmoqchi bo'lganimda ham xo'jayinim aytganlarda, qilib ko'r, зато qilib ko'rasan, Да, o'xshasa это o'xshadi, попытка не o'xshamasa пытка. ничего Да, страшного ничего deganlarda. терять. Да. Ha, biza yetti qadam, yetti o'lchab, bir kezib, misol uchun-da, shunaqa Yo'q, qilib, 700 noldan. Marta тоже shunaqa qilib Shunaqa. biz ham boshlaganmiz. Mana ham qiz bolani adala shunaqa katta qilish kerak, что man даже haligacha aytyapman, telefonda gaplashsam shunaqa maza qilaman и man qizlarim kulib turishadida. Qiz bola ja ishonib qolishi keyin qanaqa bo'ladi keyin? Qanaqa ishonib Misol qolishi? uchun, Endi man полный tayanib, hammasini hal qilib bersa, mana bitta er ikkiga chiqib qolmaydimi? Misol. Mani odamlar hamma narsamni hal qilib bermaydilar, mani xo'jayinim hal qilib beradi hammasini. Или siz so'ramaysiz. Kerak bo'lsa ham. Odamlarga ham man ota onamga problemamni aytmayman, man shunaqa. Ya, boshida shunaqa bo'lmagan-ku. Misol uchun, mana yerga tez boshidan qilib tashlay olmaganlar-ku. Eringiz ham oyoqqa Boshida turgan. manga adam pul berardilarda. Ha, shu tomonda Ha. sizda, demak, tarbiyangiz yaxshi bo'lgan, eringizni ushlagansiz bir qilib. Bir xillarda Bizani qanaqa katta qilishgan, ayting. Ha, Sib o'tirgan. ana. Borgan joyingda tosh Hop qotgan. degan. Ana, Gap o'zi qaytarmagin. mana shunaqa bo'lishi kerak-da. Mana shunaqa deb tarbiyalashganda. Да. O'shanda boshqa gap. Хотя man onam татарка bo'lsalar ham, mani прям mana shunday ushlagan. Shundan boshlaymiz. Men aytdim, sizda лицо qanaqadir метиска ga tortyapti. O'zbeklar unaqa chiroyli bo'lmaydi-da, o'zi tabiiy. Nimaga unaqa deysiz? Endi O'zbeklar chiroyli. haqiqiy o'zbeklar endi baribir ana aziyat, mo'g'ul, misol, endi mana mongollar bosib olgan, qozoqroq bo'ladida. Bizda ham baribir aralashib ketdi. Misol uchun, tojik aralashib ketdi, turk aralashgan, o'sha ko'p millatlar aralashib, смешанный bo'lib, misol uchun. Конечно, aralashgan. Qizlarga shunaqa mehr, внимание berish kerak, hozirgi paytda катастрофически yetmayapti, chunki bizani hozirgi yoshlar ko'chaga chiqib, bekitib bo'lsa ham Nima qilyapti? внимание ko'chadan olishga harakat qilyapti. Gaplashyapti, ухажер topyapti. Да, и shunchalik chuqur kirib ketishyapti, что man qizlar bilan ham ishlaymanku, yoshlar Ota-ona ham doim keladi. Kontaktda Да. bo'lishi kerakda. Kontakt. Farzand bilan. Kontakt Nima yo'q. qilyapsan, nima ish qilyapsan, o'qishni bitirding, hop, qayerdasan? Darsga kelding, uyga keldingmi, qo'shimcha repetitorgami, sportgami? Постоянно kontakt bo'lsa, qiladigan ish qolmaydi. Doim занят qilib qo'yish kerak farzandni nimadir bilan. Qo'yish kerak, да. Да, o'shaning uchun pul tikish kerak ularga ham. Kapital. Kapital Да. tikish kerak. Investitsiyada eng zo'r investitsiya bu farzandga. Да. Bo'ldi, mana shu eng zo'r investitsiya shu hisoblanadi. Mana shu. Доказанный. Доказанный. Ha, anaqa nima deydi, bankrotga uchramaysiz. Qarang, mana Kamilani Qaytadi siz yaxshi kelajakda. taniysiz. Ha. Judayam qiyin роды bo'lgan. Man 9 sutka reanimatsiyada yotganman, bolam reanimatsiyada yotgan, o'lib qolishi mumkin deyishgan. Lekin вовремя Сложный. 39 dan. Да. Сложный роды bo'lgan. Keyin bu 6 yil nevropatologda учет da turgan. Aytishgan, что bolang ozgina o'zini yoshidagilardan qolib ketadi Aql deyishgan. zaiflik Aql jihatdan. zaifligidan, да. Man rozi bo'lmaganman unga. Yo'q, как это mani bolam unaqa bo'ladi deb, professorlarni nevarasi unaqa bo'lmaydi debchi. Shu tindirmasdan biza kitobni Tekshirib. yodlardik, o'qimas edik, yodlardik. Любой страница sini olsangiz, shundoq sizga yodlab berardi kichkina paytidan. Kamila. Kamila. Keyin buni сложная древняя литература, rus tilida ko'p bolalarim gapiradi, древняя литература dan boshlaganmizda, qiyin so'zlar bilan, qiyin literatura bilan o'qiganini hisobiga не только qolib ketdi, oshib ketdi. Мозг можно, оказывается. Man просто Конечно. hozir endi ishonaman. Endi mana o'rganaveramizu, nimaga ko'p kitob o'qish kerak, nimaga стих надо учить deyiladiyu. Мозг тренироваться qilish Да, kerak. Тренировать qilish kerak. Man shu joyda bitta narsa aytaman: bu Alloh taoloni ko'p ne'matlari bor, mo'jizalari juda ko'p. Ayniqsa miya jihatiga keladigan bo'lsak, bu anavi 2 terabaytli emasda, bu 6 terabaytli ham emas, 100 terabayt ham emas. Qancha xohlasangiz, shuncha kiradi. Faqat takrorlash bilan miyani pushti egatlarini chuqurlashtirish mumkin. Takrorlamasa, miyani pushti egatlari sayozlanib boradi. O'shaning uchun qancha ko'p o'qisangiz, ko'p o'qiyapman, eslab qololmayman, boshqa deydi, majburlash kerak. Manda ham shunaqa narsa bo'lgan, tushunmasdimda, harakat qilardim yodlashga. Keyin yodlasam, keyin gapirib beradi. Keyin sekin sekin o'zimni qiynab, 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 ana xuddi aytyapsiz, kamina kitobni yodla, kitobni yodlash kerak bo'ladi. Odam o'zini boshida qiynasa. Shuning uchun Ibn Sino ham aytgan: o'qisang, 18 yoshgacha o'qing yoki bo'lmasa yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqshdir. Bu ham bekorga aytilmagan. O'qimang endi, mana 20 yoshdan keyin boshlang, kallangizga hech narsa kirmaydi, 100%. Да, просто endi man bu Maktabda ham yaxshi o'qish kitoblarni kerak. O'qish kerak. Ha, U uchun nima qilish kerak? Практиковать Контроль qilib qilish kerak. o'rganib, ustozdan shogird bo'lish, u ana unaqalarga bo'ladi, moshina tuzatuvchilarga yoki ustalarga bo'ladi. Boradi, hunar o'rganadi, qilib ketaveradi, xato bo'lsa, yana gaykani almashtiradi. Meditsinada unaqa narsa yo'qda. Yoshlikdan yaxshi o'qish kerak. Bekorga 13 yil, bekorga shuncha yil o'qilmaydida meditsinada. To'ppa to'g'ri. Qayerda o'qigansiz o'zingiz? Man o'zim Toshkent viloyati, Angren shahrida tug'ilganman. O'sha yerda 29-maktabni bitirganman. Keyin 2004-yil Toshkentga kelganmiz. Umuman почти 20 yil bo'ldi, 20 yildan oshibdi ozgina. Keyin bu yoqda, Toshkentda Sanpin litseyda o'qiganman. Keyin Sanpin litseyda 3 yil o'qib, qatnab, o'zimiz kuchimiz bilan Toshkent tibbiyot akademiyasiga kirganmiz, hozirgi Toshkent davlat tibbiyot universitetiga, grant asosida. Лечебный da 7 yil o'qiganmiz, hozir 6 yil. Keyin yana 2 yil o'qiganmiz ordinaturada. Keyin prezident grantini yutib, Turkiyaga ketganman. Keyin undan keyin Ispaniyaga ketganman. Borib o'qib, malaka oshirib, ungacha bu yoqda ishlaganman, ko'rganman. Masalan uchun, bir xil сразу chet elga intiladi. Yo'q, san birinchi shu yerdagi ustozlarni, professorlarni bilimini olib o'g'irlash kerak. Bular nima ish qilyapti, nima qo'yapti, hammasini olgandan keyin borish kerak. Siz quruq, стерильный anatomiyani o'rgandingiz, teoriyangiz bor, praktikangiz yo'q bo'lib borsangiz, просто borib kino tomosha qilib kelgandek bo'laverasiz. Siz bu yoqda qo'lda o'rgatib, qilib, xatolarni ko'rib, nimadir o'xshamayapti, nimadiringiz kam, keyin borsangiz, i voy, mana bu yerda mana bunaqa qilar ekan deb ideya o'g'irlab kelsangiz bo'ladi. Siz hali bu yoqda o'zi operatsiya qilmagansiz, chet elga borib olgansiz. Ular sizga hech qachon o'tirib anatomiyadan boshlab o'rgatmaydi, shunday qilib ketaveradi. Misol uchun, живая xirurgiyalarga boramizku biz, live surgerylarga, prям qilib ketaveradi. Uni o'zingiz tushunib olishingiz kerak, mana bu bunaqa qilar ekan, bu bunaqa qilar ekan. O'shaning uchun man doim yoshlarga aytaman: birinchi o'zimizda хотя бы 2 yil ishlab, magistraturani tugatib, ko'rib, malaka oshirishga borish kerak. O'qishga emas, malaka oshirishga borish kerak, chunki o'qish o'zimizda ham zo'r. Hamma professor, ustoz, mana biz ham shu yerdan chiqqanmiz, g'irt qishloqdan chiqqanmiz. Bir nimadir oq suyak emasmi, suyak oq, конечно, ochsangiz. Hammamizniki. Suyak oq, misol uchunda. Endi anavi аристократичный bo'lib anaqa bo'lmaganmizda. Любой, misol uchun, yerga ushoq tushsa ham, olib yeb ketaverganmiz. Uzum tushsa ham artib, pomidorni yemasdan yuvib, misol uchunda, studentlikda lavash bilan non yeb. To'g'ri, hammamiz, biza ham shunaqa Конечно, bo'lganmiz. Boshga tushgan ko'z ko'radi, mana shunaqa. Mana shu narsa motivatsiya bo'lgan bizga. Mana shu narsa, man bir umr shunaqa yurmayman deganman. Mana shu narsa motivatsiya, bu kitob o'qiverganmiz. Lekin o'sha paytda ham Misol uchun, yaxshi payt bo'lgan. O'rtoqlarim ishlab, o'qib, pul topgan, zo'r yeb ichib. Yo'q, man faqat o'qiganman, o'shaning uchun pulim bo'lmagan mani. Keyin topaman deganmanda. Ikkita yo'l borda: yaxshi voqea pul topish bor, keyin sekinlashish bor yoki bo'lmasa boshida sekinlashib, keyin tez anaqa borda. Yaxshi pul topish. Misol uchun, Garvardda universitet talabalariga mana shunaqa o'rgatiladi: o'qigan, olgan biliming topgan puling bilan to'g'ri proporsional bo'ladi. Ya'ni yaxshi o'qimasang, yaxshi topmaysan. Yaxshi o'qisang, yaxshi topasan. Misol uchunda, to'g'rimi? Misol uchun, sen 5 minutda botoks qilib bo'lasiz, to'g'rimi? Да. Misol 5 minutda, 5 minutda 300 dollar. 300 dollarni kimdir bir oy ishlaydi og'ir mehnat bilan. Shuning uchun ilm qadrlanadi. Islomda ham, bu dunyoda hamda ilmni narxini cheki yo'qda. Ilm baribir ilmga boradi. Shunda o'tirasiz, bitta gapingizga, misol uchun, arxitektorlar ham, misol dizaynerlar mana yaqinda uy qurdi mana как раз. Man ko'rmadim o'zi, tayyorga Olgan. bordim. Bitta chizib beradi 5000 dollar. Misol uchun. To'g'ri. Mana oddiy bularni ishi, qancha mehnat. Yaqinda boshqa. mehmon kutdim, shundan boshlaylik. Mana. Bitta kelib mehmon qilib ketishi, например, eng arzoni 30 dollar человека, а так 50, 60, 70 dollar ketdi, endi sizni nimangizga qarab, желание ngizga. Желание ngizga qarab, да, ya'ni misol uchun baliq qo'yib qo'yishingiz bor, to'g'rimi? To'g'ri. To'yganda hozir xudo o'zi shunga o'xshagan. Mana man shu Kamilam xirurg bo'lmoqchiyu, chunki kosmetologiya u uchun shunaqa yengil narsa bo'lib qoldi, что неинтересный bo'ldi. Да. Keyingi bosqich kutyapti уже. Siz uni adrenalini qolmadi unga. U yonadigan qiz Kosmetologiyada ekanda u. Да. Bilinib turibdi, u xirurg kesishi bering, kesadi u hozir u. Kesadi. Bizani man bu rektorga qancha Qatnadi, turib qatnadi. ustozimga. Sizni ustozingizga и har doim o'sha, как его зовут? Baymurad Shuhrat Abjalilovich. Да, Shuhrat Abdujalilovich har doim Ustozim, so'raydi. eng yaxshi Ha. insonlar. "Камила, тебе это зачем? Это такая direktorlar. сложная, да, san qiz bolasan, sanga nimaga kerak bu narsa?" deb. "Нет, мне это надо, мне это надо." Да, ustoz shunaqalar. Ayol kishi bo'lsa, yengilroq narsa olsin deydilar, lekin erkak kishi bo'lsa, burunni ishqab o'rgatadi. Mana shu ustozimda katta bo'lganman 2013-yildan beri. 5 yil oldinlarda tinmay yurganmanda. Keyin sekin sekin частный ga chiqib. Да, Iftixor, смотри, Istanbulga borib keldiyu. "Oyijon," deydi. Boshqa. "Nima bo'ldi hozir?" deydi. "Erkaklar judayam yengil operatsiyalar qilishyapti, ayollar," deydi, "kuchli, сложный operatsiyalar qilishyapti Istanbulda," deydi. Bo'lishi mumkin, да. Hozirgi paytda bizada judayam не знаю, bu modamikin, bu piarmikin, nimaligini bilmayman, kollega bir birini hech ham hurmat qilmayapti. Xirurglar xirurglarni minus taraflarini ochib berishyapti, kosmetologlar kosmetologini, u yomon, bu yaxshi, короче, man идеально ishlayman, man королева man deb chiqib ketishyapti. Nima deysiz shu O'sha gapga? aytgan odamlarni ham, yomonlagan odamlarni ham o'zida ham misol uchun xato bo'lgan. U iloji yo'q. Aytadiyu, kim xato qilmaydi? Ishlamagan odam xato qilmaydi. Правильно. Да. Misol uchun, kesmasligimiz kerak. Unda o'tirib, gaplashib o'tirsak bo'ladi. Misol uchun, motivator bo'lishi kerak или psixolog bo'lishi kerak. Ular xato qilmasligi mumkin, misol uchun. O'shanda ham bo'lishi Psixologlar ham ha. xato qilishadi Lekin baribir. iloji yo'q. 100% ustozlarim, necha yil qayerga borgan bo'lsam so'rayman, manda ham bo'ladi deydi. Bo'lmasa опыт, butun dunyo kelib ulardan malaka oshiradi, lekin ularda ham bo'ladi. Iloji yo'q. Natijani Olloh beradi. Bu sababiyatini biz qilamiz, lekin qalbimizda, o'sha ko'nglimizda yaxshi narsa, niyatimiz yaxshi bo'ladi, harakat qilamiz. Bu yerda endi bilmaysiz, organizm qanaqa reaksiya qiladi u operatsiyaga. Turg'unligini ham bilasiz. Stolda zo'r bo'ladi, bitganda boshqa narsa bo'ladi. Stolda siz недовольный bo'lib chiqib ketgan, siqilib yuradigan bo'ladi. Mana ba'zida o'ylab yuraman shuni, o'shalarda zo'r bo'ladi. Bundoq 7-kun keladi, чётко bo'ladi. Ana u stolda довольный bo'lib chiqib ketganlarimda boshqa narsalar chiqib qoladi. Bilmayman, u yerda mana deyman, stolda ko'rsataman-da, bemor o'zi ham hayron qoladi-da, ba'zida misol uchun, незначительный выворот lar bo'ladi, подтяжка qilib tortganingizda. Misol uchun, gematoma bo'lib qoladi, arteriyaga tushsangiz, bir xil ko'karib ketadi, bilib bo'lmaydi uni. Shuning uchun aytamiz, ko'karish bilan ish bo'ladi, bo'ladi. Izi qoladimi? Ha, izi qoladi. Siz kutmagan narsalar bo'ladi. Infeksiya tushsa yiringlashi mumkin, iplar ochilib ketishi mumkin. Hamma общий хирургический осложнения lar bo'ladi, aniq. Также и kosmetologiyada ham Просто осложнение o'ziga- bo'ladi. Да, o'sha уход ga bog'liq bo'ladi, yaxshi qarashiga bog'liq bo'ladi, ehtiyot bo'lishiga bog'liq bo'ladi. Ixloschi. Ya, обязательно, 100%. Birinchi o'rinda. Да, 50% oldin, hozir 70% ga chiqarib yubordim. Ixlos. Ixlos bo'lsa, shunda o'zini ishonib, Allohga tavakkal qilsa, bu o'shalarda zo'r chiqadi. Eridan yashirmasa, qaynonasidan yashirmasa, eriga 500 dollar deb qolgan 500 dollar o'zi qo'shmasa, misol uchun, eridan duoni olib so'rab kelsa, zo'r bo'ladi. To'g'ri. Biz qiynalmaymiz shularda. Rostdan qiynalmaymiz. U bir xil o'zi aytadi, va hech kim bilmay qolsin, qaynonam bunaqa, bunaqa deyishadi. Shunda sal qiynalamiz, to'g'ri? Yaxshi chiqsin deymiz iloyim. Qanaqa bilmaydi ular mana bundoq повязка Baribir bilan yurganida. Kimdir komandirovka ketgan bo'ladi. Endi sal yaxshi bo'lib qolsin deydi erigacha. Erim yo'q demaydi, просто aytmaydi deydi. Bir xil xavotirga solmaydi deydi. Yani iloji bo'lsa, ruxsat so'rab, duosini olib kelsa yana ham yaxshi bo'ladi. Sizlardagi осложнения lar endi ja vahimali bo'lmasa kerak endi. Bizaniki vahimali bo'lmaydi. Например, botoks, ptozi ham birinchi marta qilgan, birinchi marta emas, bir necha yil qildirib yurganman. Ular ham xirurglar, ular manga Dysport qilganlarda, 4 soat uxlamaydigan, hop deganmanda, bunaqa qilib uxlab Pastga tushganda ovqatda. Pastga tushib ketganda. O'shanda ham man ularni обвинять qilmaganman, ничего страшного, nima qil desam, issiq issiq kompress qilgan и Issiq, да, antibiotik, antibiotik. Fizioterapiya. Endi antibiotiklar qilmaganman, массировать qilib Vitamin chiqib B. ketgan. Все нормально, o'sha paytda ham нормально bo'lib ketgan. Baribir kollega bir birini hurmat qilishimiz kerakda. Обязательно. И Deontologiya degan narsa din bor. tarafdan keladigan bo'lsa hamchi, islom dinida eng katta gunohlardan bittasi birovni aybini oshkor qilish. Eng katta gunohlardan bittasi. O'shaning Yashirish uchun kerak. yashirish kerak. Agar siz to'g'irlab bera oladigan bo'lsangizchi, to'g'irlab bering, bu narsani piar qilib ko'chaga olib chiqmanglar. Birinchidan, bizadan hozirgi keyingi поколения lar ham o'rganadi, bu norma holat bo'lib qolishi kerak emas yoshlarga ham. Bir birimizni hurmat qilamiz, bir birimizni aybimizni bekitamiz, qo'limizdan kelsa bir birimizga yordam beramiz. Hammamizni rizqimiz bo'linib berilgan. Barakasini bersin, самое главное. Xirurglar bilan birga baravargalikda ishlashimiz kerak. Chunki xirurglar подтяжка ni yaxshi qilib bera olishadi. Biza bergan сияния ni bular tikib qo'ya olmaydi. Biza baravar ishlashimiz kerak. И вообще O'zbekiston musulmonlar ko'p bo'lgani bilan nimagadir hozirgi paytda O'zbekistonda judayam озлобленный insonlar ko'payib ketyapti. Ozgina Negativ. mehrliroq bo'linglar. Ozgina. Har doim qo'rqadigan narsam bu balo kelish. Недовольный bo'lishimizdan, birovni hayotiga qarab yashashimizdan, yashamaylar birovni hayotiga. Лично manga havas qilaman deydi, havas qilmanglar. Mani uyimdagi таракан larni man bilaman nimalar borligini. Lekin tashqi ko'rinishga qarab baho berilmaydi. Man shu 26 yil ichida o'tgan sinovlarimni faqat man o'zim bilaman. Qanaqa sinovlardan o'taman и kun davomida qanaqa sinovlar keladi. Поэтому havas qilmaymiz. Eng shu uy joyimiz bormi, shukur. Moshinamiz bormi, shukur. Yeyishimiz bormi, shukur. Yo'qchilikni ham ko'rdim. Kasallikni ham ko'rdim. Bitta больница dan reanimatsiyaga tushib qolish, bu degani u vrach или xirurg menga yomonlik qilmoqchi bo'lgani degani emas, просто organizmim shunchalik reaksiya bergan mana. Ularni ham ko'rdim. Bolam tug'ilib yashamaganligini ham ko'rdim. Har bitta ikki qat bo'lib yurishlar, qiyin беременность o'tishlarni ham ko'rdim. Короче, bu dunyo сказка emas. Поэтому shukur qilamiz. Motivatsiya olamiz. Kimdir yoqadiyu bizaga. Например, manga ham bor yoqadigan insonlar, ulardan motivatsiya olaman. Ya ozgina настроением tushib ketdim, сразу kiraman o'sha akkauntga, bo'ldi, bitta kulishini ko'raman, все, manda Bormi уже shunaqa настроение zo'r. kuzatadiganlaringiz? Bor. Ha, qaysi, maniki? A? Qaysi akkaunt? Mani akkauntim aytasiz. Sizni akkauntingiz. Поэтому shukur qilamiz, hamma narsadan rozi bo'lamiz. Да, judayam chiroyli gapirdingiz, Nargiz opa. Да, shukurda katta narsa, istig'forda. Bitta narsani aytib ketaman shu oxirgi savolingizga, yomonlik, o'sha yomonlash haqida. Biza endi biza вторичный ko'p keladi manga, bilasiz. Kelganda aytaman faqat: "Сделано в Ташкенте у другого хирурга", deyman, bo'ldi. U kim, nima, qizig'i yo'g'ini. Qilib bera olsam, qilib bera olmayman deyman, qilib bera olmasam, qilib bera olmayman. Bitta narsani oshkora aytamiz, yomonlashib, faqat shu kosmetologlar kesganligini aytyapmiz. Kimligini ham aytmayapmiz, shunda ham yashirib, boshqa qilib, просто kosmetologlar kesmanglar, asorat, o'zimizni xalq, o'zimizni o'sha onalarimiz, opalar, singillarimiz, o'sha o'zlaring ishinglarni qilinglar demoqchimiz. Shu bilan shu xulosa qiladigan narsamiz shu bo'ldi bugungi. O'sha подписчик larga ham, bizani kuzatuvchilarga ham kosmetologический protseduralarni kosmetologlarda qildiringlar. Хирургический kesiladigan любой вмешательство ni iloji bo'lsa o'sha bitirgan xirurglarda, inslarni, boshqa joylarni официальный xirurglarda qilishni taklif qilamiz. Shu mani gapim. Rahmat sizga taklif uchun. Judayam mazza qildi, Nargiz opa. Sizdan позитивный energiya olamiz. Bu energiya bilan ertaga uchta operatsiya qilsam kerak. Qilingda, конечно. Yo, yana baribir manga qiziq, nimaga menga qimmat qildingiz, qimmat? Мне интересно. Shu savolga javob olmoqchi biz. Shu Keyingi podkastlarda bizani kuzatinglar. Qiziqroq bo'lib qoladi. Xo'jayinlari Rahmat. so'rayaptilar, nimaga uncha uzoq operatsiya qilyapsiz deb ham медсестра. Ketmaydi hamda erim. Ha, necha soat qolib ketdik? 4,5 soat. 4,5 soat bo'lavering. Bilmayman deymanda nechi pulligini. Minutiga qancha?